TTV telekanali hamda TTV musiqa telekanallari namoyish etadi. Jonli efirda jonli ijro. Singan bir g'aribni ko'ngil shishasi, endi tuzatmakni imkoni bo'lmas. Milliy va mumtoz qo'shiqchilik san'atimizning yana bir yosh umidli vakili. Xorazm viloyati Yangariq tuman madaniyat bo'limi qoshidagi Muborak ashula va raqs xalq ansambli badiiy rahbari, iste'dodli xonanda Sobirjon Sobirov jonli efirda jonli ijro dasturining navbatdagi mehmoni.